Musa payg'ambarda bir rivoyat bordi. Kunlarning birida chiqib Allohdan so'rab, Alloh, bandalaring orasida meni aziz mukarram qilib yaratding. Kelajakda meni joylarim jannatlardan tayinlading. Lekin menga aytchi, jannatda do'stim kim bo'ladi? Qadrdon birodarim, mehribonim, qo'shnim jannatda kim bo'ladi Alloh desa, Alloh aytdi, Musa, seni jannatdagi do'sting, birodaring, mehriboning yer yuzini falon shahrida, o'sha shaharning falon bozorida, qassoblar rassasida bir yosh do'konda o'tirgan qassob yigit jannatdagi do'sting, mehribon, qadrdoning bo'ladi. Ertasiga Tur tog'idan tushib Muso payg'ambar haftalab, oylab yurib xullas kalom u shaharni borib topdilar. Sekin bir rastalarni kuzatib borib, qassoblar rastasidan kelib uzoqdan tikilib qarab, bir yosh do'konda o'tirgan yigitga ko'zlari tushibdi, yuraklari shig' etib sekin oldiga borib, kimlarini aytmabdilar, o'g'lim, assalomu alaykum. Men bir uzoqlardan kelgan musofir odam, keling otaxon, musofirman dedingiz, musofirning duosi ijobat bo'ladi. Endi siz uyimda bir piyola choy tayyorlab yedim, bormasangiz bo'lmaydi. Muso payg'ambar uyiga borib, ko'rpachaning ustiga o'tirib turib, dasturxonlarni yozib, noz-ne'matlarni qayta otaxon oling, marhamat deb, o'sha uyni bir burchagida baland shibda belanchakka o'xshagan bir narsani boylab qo'ygan ekan. Sekin borib arqonni mundoq tushirsa, ichida ikki buklab o'tirgan bir onaxon o'tirgan ekan. Qassob yigit onani ko'tarib ko'rpachaga o'tkazib, yuzlarini kelingki yuvib tarab, noz-ne'matlarni yetiribdi. Ona yeb oxiri bir nimalab shiplab yana haligi yigit onaxonni yana o'tkazib, yana baland shipga olib ilib qo'yib, otaxon olyapsiz deb sekin Muso payg'ambarni olib kelsa, Muso payg'ambar sekin haligi qassob yigitdan so'rabdilar, o'g'lim, bu uyindagi baland burchakka osilib turgan onaxon kim bo'ladi? Ey ota, bu onaxon meni 9 oylab ko'kragida ko'tarib dunyoga keltirib, allalab ishqolab barkamol qilgan onang zolim bo'ladi. Nimaga o'shini tepaga ilib qo'yibsiz? Pastda o'tirsalar bo'lmaydi. Otaxon, ko'rib turibsiz-ku, bu uyda mendan boshqa zot yo'q. Men har zaman ishga boraman. Bir ikki marta ishga borib qaytib kelsam, onaginam dumalab, jarni bo'yiga yetib qolibdilar. O'sha vaqt jarga tushib ketmasinlar deb onamni o'sha tepaga ilib qo'ydim. Baraka toping. Boya onangizga non, tuz berdingiz. Bir nima deb shipaladilar, nima deb duo qildilar. Otaxon, onam meni doim bir xil duo qiladilar. Ey Alloh, vaqt soati kelib o'g'lim ham bu dunyodan ko'z yumganida shu o'g'limni Muso payg'ambarga jannatlarga birodar, do'st, qo'shni qilib, meni onam doim bir xil duo qiladilar desa, Muso payg'ambar tikilib turib yigitga, muborak bo'lsin o'g'lim, onangizni duolari ijobat bo'libdi. O'sha Muso payg'ambar men bo'laman, Allohdan vahiy keldi, siz qo'shni bo'larkansiz. Mana onaning duolari ijobat bo'lgan.